O'yinchoqqa yashirilgan bombalar Suriyada bolalar xavf ostida qolmoqda. Suriyaning Al-Ikhbariya telekanali xabariga ko'ra, terrorchilar tomonidan o'rnatilgan qo'lbola portlovchi vosita Halab shahridagi Maysar tumanida portlatilgan. Natijada 5 bola jarohatlangan. Aleppodagi sabzavot bozori yaqinida Maysar tumanida terrorchilar tomonidan o'rnatilgan qo'lbola portlovchi moslamaning portlashi natijasida 5 ta bola jarohat oldi. Ularning ba'zilari og'ir ahvolda deyiladi xabarda. Minalar va niqoblangan portlovchi vositalarning ishga tushishi natijasida tinch aholi, ayniqsa bolalarning shikastlanishi haqidagi xabarlar Suriyaning terrorchilardan ozod qilingan turli viloyatlaridan muntazam kelib turibdi. Terrorchilik tashkilotlari jangarilari orqaga chekinayotganlarida ko'chalar va binolarning kirish joylarini minalashtirgan. Shuningdek, o'yinchoqlar va boshqa uyrozg'or buyumlari ostida niqoblangan qo'lbola portlovchi moslamalarni qoldirib ketgan. Shuningdek, terrorchilar hukumat nazorati ostidagi hududlarda portlovchi vositalarni aholi punktlari yaqinidagi yo'llarga o'rnatib, norozilik harakatlarini bildirishda davom etmoqda. Yakshanba kuni Suriyaning Xama viloyati sharqida terrorchilar tomonidan joylashtirilgan 2 minaning portlashi natijasida kamida 18 kishi halok bo'lgani, 3 kishi jarohat olgan haqida ham xabar qilingan edi. Kalbasa iste'mol qilish va chekishning zarari bir xil. Rossiyalik onkolog Aleksandr Seryakov insonlarni kanserogen mahsulotlar zarari haqida unutmaslikka chaqirgan. Ta'kidlanishicha, ushbu mahsulotlar saraton kasalligini qo'zg'atuvchi bo'lib xizmat qilishi mumkin. Uning so'zlariga ko'ra, kanserogen moddalar qatoriga nafaqat sigaret chekish, balki dudlangan kalbasalar ham kiradi. Bundan tashqari, Aleksandrning ta'kidlashicha, bu ikki mahsulot zarari taxminan bir xil. Ba'zida kalbasa chekilgan sigaretdan ham xavfli bo'lishi mumkin. Shunday qilib, 50 gram kalbasada butun sigaret qutisidagi kabi ko'plab kanserogen moddalar mavjuddir. Onkologning so'zlariga ko'ra, agar odam har kuni kamida 50 gram xom kalbasa va boshqa kanserogen mahsulotlarni iste'mol qilsa, unda yog'onichak saratoni xavfi 18% ga oshadi. Nafaqat kalbasa, balki dudlangan barcha boshqa mahsulotlar ham xavfli. Turli usulda tayyorlangan konserva mahsulotlari, tuzlamalar ham inson salomatligi uchun zararli, deya ta'kidlaydi onkolog. Rossiyaning MiG-31 dushman buzg'unchi samolyotini ushladi. Rossiyaning MiG-31 samolyoti Arktikadagi mashg'ulotlar chog'ida mamlakatning havo hududiga balandlikdan kirishga uringan dushman buzg'unchi samolyotini ushladi. Turkiyada Turkmaniston fuqarolari qo'lga olindi. Istanbulda giyohvand moddalar savdosi bilan shug'ullanuvchi guruhni zararsizlantirish bo'yicha maxsus operatsiya o'tkazildi. Hibsga olinganlar orasida 3 nafar Turkmaniston fuqarosi ham bor. Amaliyot 26 fevraldan 5 martgacha o'tkazilgan. 9 gumondor Istanbulning 6 tumanida hibsga olingan. Ulardan 57 kg geroin, 17 kg marixuana, 3 kg afyun qatroni, giyohvand moddalar, kokain, metamfetamin, 84 nasha yildiz va 220 gram nasha musodara qilingan. Shuningdek, hibsga olinganlar qurol va patronlar, 3 to'pponcha va 108 patron, yuqori aniqlikdagi tarozilar va giyohvandlik xomashyosini maydalash uchun moslamaga ega edilar. Sud qarori bilan barcha gumonlanuvchilar hibsga olingan. Samarqandning Paxtachi tumaniga meteorit tushdimi? Samarqand viloyati Paxtachi tumani Toma qishlog'ida yashovchi Bobur Iskandarovdan kelib tushgan murojaatga ko'ra, u o'z tomorqasidan noma'lum jism topib olgan. Biz ushbu holat yuzasidan Bobur Iskandarov bilan bog'landik. Uning taxminiga ko'ra, ushbu jism meteorit bo'lagi bo'lishi mumkin. Men ushbu jismni ekinlar orasidan topib oldim. Yerga 6-7 cm chuqurlikda botib ketgan ekan. Zudlik bilan mahalla faollaridan biriga olib borib ko'rsatdim. Uning aytishicha, uchayotgan jism kelib bizning boqqa tushganini ko'rishgan ekan. Noma'lum jismni hech kimga ishonmasdan o'zim bilan olib yuribman. O'zim tanigan zargarlar qandaydir suyuqlikka solib tekshirib ko'rdi. Ular ham bu jism yerga tegishli modda emasligini taxmin qilmoqda. To'g'risini aytsam, bu narsani mening bog'imdan topilgan bo'lishiga qaramasdan davlatga tegishli narsa ekanini bilaman. Faqat qayerga murojaat qilishni bilmayapman. Qaysi tashkilot bu jismni o'rganishini bilib bersangiz bo'lardi. Niyatim hech qanday obro' topish emas, yolg'on gapirish istagim ham yo'q. O'ylaymanki, shu topilma haqiqatda meteorit bo'lagi bo'lsa, O'zbekiston uchun balki ahamiyatga molik voqea bo'ladi, dedi u. Uning qayd etishicha, bir guruh jurnalistlar kelib ushbu jismni suratga olib ketgan. Hozirda tegishli idoralardan noma'lum jismni o'rganishga doir takliflar tushmagan. Surxondaryolik yigit sheriklari bilan 20 yoshli qizni o'g'irlab ketdi.
Surxondaryo viloyati Denov tumani ichki ishlar organlari boshlig'i nomiga 20 yoshli Sug'diyon ariza bilan murojaat qilib, unda 2021 yilning 4-mart kuni soat 10:30larda Denov tumani O'rikzor mahalla fuqarolar yig'ini hududida tanishi 28 yoshli Abdulla o'ziga tegishli Spark rusumli avtomashinasida uning oldiga kelib to'xtab, ikkita noma'lum shaxslar bilan unga nisbatan kuch ishlatib, majburlab avtomashinasiga o'tirg'izib, ikki nafar sherigi avtomashinadan yo'lda tushib qolganidan so'ng, "Menga yerga tegsang, uyingga olib borib qo'yaman" deb shart qo'yib, olib qochib ketganligi hamda u Abdulladan qochib ketish maqsadida unga turmushga chiqishga rozilik berib, ota-onasini ham rozi qilishga va'da berib, uning qo'lidan qochganligini ma'lum qilgan. Mazkur holat yuzasidan Denov tumani ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 136-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Dastlabki tergov davomida Abdulla Sug'diyonaning erga tegib ketmasligi uchun olib qochganligini, uning sheriklari 25 yoshli Zuhriddin hamda 18 yoshli Asliddin ekanliklari aniqlangan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Ta'kidlash joiz, Jinoyat kodeksining normalariga ko'ra, jinoyatni sodir etgan shaxslar bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravarigacha miqdorda jarima yoki 360 soatgacha majburiy jamoat ishlari yoki 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari yoxud 1 yildan 3 yilgacha ozodlikni cheklash, 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi mumkin. Prezident Qoraqalpog'iston Respublikasida amalga oshiriladigan investitsiya loyihalari taqdimoti bilan tanishdi. Umumiy qiymati 887 million dollardan ziyod bo'lgan yana 711 ta loyiha haqida ma'lumot berildi. Ularning natijasida qariyb 222 million dollarlik ishlab chiqarish quvvati tashkil etilib, 22 mingdan ortiq yangi ish o'rni yaratiladi. Davlatimiz rahbari resurslarni to'la ishga solib, qayta ishlashni chuqurlashtirish, aholiga doimiy daromad manbai yaratish yuzasidan ko'rsatmalar berdi. AQShning 12 shtati Baydenga qarshi chiqmoqda. 12 shtat ma'muriyati AQSh prezidenti Jo Baydenning aholi salomatligi va atrof muhitni muhofaza qilish to'g'risidagi farmoniga qarshi chiqmoqda. Shtatlar vakillari davlat rahbarining qarori aholi uchun katta pul yuklamalarini keltirib chiqaradi deb hisoblaydi. Respublikachilar boshchiligidagi shtatlar da'vo qo'zg'agan. Missuri shtati bosh prokurori Erik Shmidt uni sudga yuborgan bo'lsa, Arkanzas, Arizona, Indiana, Kansas, Montana, Nebraska, Ohio, Oklahoma, Janubiy Karolina, Tennessi va Yuta hukumati esa uni qo'llab-quvvatlagan. Birinchi navbatda da'vo mualliflari Bayden farmonida mavjud bo'lgan pul miqdorini tanqid qilmoqda. Unga ko'ra, iskazlari chiqindilari jamiyatga 9,5 trillion dollarga tushmoqda. Bu qishloq xo'jaligi, elektr energiyasini ishlab chiqarish yoki iste'mol qilish yoki boshqa har qanday iqtisodiy faoliyatni tartibga solishning ulkan o'sishini asoslash uchun yetarlicha katta raqamlar hisoblanadi deya ta'kidlashadi mualliflar. Ularning demokratlar hokimiyati ko'pgina jabhalarda amerikaliklarning hayotiga aralashishidan xavotirda. Amirsoy tog' chang'i kurorti vaqtincha yopildi. Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida joylashgan Amirsoy tog' chang'i kurorti yopildi. Qayd etilishicha, ko'chkilarning oldini olish maqsadida kurortga eltuvchi kirish yo'lida ta'mirlash ishlari olib borilishi ko'zda tutilgan. Shu sababli Amirsoy resortga olib boruvchi yo'l favqulodda vaziyatlar vazirligi va yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi tomonidan vaqtinchalik yopiladi. Kurort ishi 9 martdan 12 martgacha harakatlanish tiklangunga qadar to'xtatiladi.